Onang nemgir Muhurda osh markazi ham kundan kunga kuchayib ketyaptimi? Hozir bularni boplayman-da. Ha, uka, baqa qarab yuboring-da. Rosa bahova joylar ekan, omon salqin. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Nima xizmat? Muncha qiyshanlaysan, san seriozroq bo'lgin. Uka, xizmat armiyada bo'ladi. Xo'p, nima buyurasiz? Menga uka bitta chechevicha olib kel. Yo, bizada unaqa ovqatlar bo'lmaydi. Osh, shashlik, somsalar bo'ladi. Osh markazi-yu. Sizlarda osh markazimi? Men ham jinni emasman, osh markaziga kelganman. Menga trenddagi haligi achchiq oshingni olib kel, bor. Bor, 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 bor. Turqinga qarasam tepa chachim tikka o'lyapti. Mana, yoqimli ishtaha. Uka, izdivasa qilyapsanmi? Pig'illatib qo'yaman hozir. Buni nima? Qoshiq. Oshni qoshiq deydimi, kallang qurg'ur? Qoshiq deydi-yu. E, biz men vilkada yeyman. Ota bobom vilkada yegan. Tabiatdan shunaqaman. Dadam cho'pda yeydi, Xitoyda cho'pida. Bor vilka olib kel. Bo'ldi, hozir olib kelib beraman. Assalomu alaykum. Vilka so'ragan ekansiz. Assalomu alaykum aka. Yo'q, vilka shart emas aka, qoshiq ekan. Yo'q, ota bobolarimizdan qolgan qo'lda yeyman aka mana. Voy, Muhurda osh markazi. Menga qarang, hali akani chaqiring. Kulib yuradigan, iltimos aka. Yana nimadir kerak, olib kelaylik biror nima? Nima ichasiz, aka? Shirinlikmi? Ha? Assalomu alaykum aka. Ya, assalomu alaykum aka. Kimsiz? Chaydi boshlig'imisiz? Ha. Aka, men osh yegan kelganmanmi, kaska qisgani kelganmanmi? Nima bo'ldi? Ofitsiantlar ahvolini qarang. Nima qilyapti? Mana nima qilyapti? Aka, gapiring. Nima xizmat? Nima xizmat deyapti? Endi bunisini qarang. Aka, Nima xizmat? nima xizmat deyapti? O'yin qilyaptim men aka. Oshingiz haqida umuman gapirmasa bo'ladi. Maza qilmadim aka. Hey, odamlar bilmasini, bilasizmi oshingizdan nima chiqdi? Nima chiqdi? Guruch chiqdi. Max, ertadan oshga guruch solmanglar. Nimaga? Makrondan qilamiz, odamlar gapirib yuboryapti. Штанах.